dasturimiz davom etadi ha qishning sovuq kunlari boshlanadi xo'sh bu mavsumga ijtimoiy soha obyektlari aholi turar joylarida tayyorgarlik qanday muhbirimiz yangiqo'rg'on tumani 2 sektor hududidagi vaziyatni o'rgandi hozirda yangiqo'rg'on tuman ikkinchi sektor <laughs> hududida 16 oltita mahalla 53 mingdan ziyod aholi bor sektor rahbari ham kuz qishga tayyorgarlik ko'rish jarayonlarida mana shu ko'chaga e'tibor qaratdi dastlab 200 metr yo'lni shag'allash ishlari olib borildi kelgusi yil esa dasturga kiritish bilan asfalt qoplanadigan bo'ldi muhimi aholi xursand mana xudo xohlasa asfaltlab beramiz man ko'chamizda ana shag'allanyapti xudoga shukur xursandmiz mana rahmat shularga oldindagi qish mavsumi uchun mavjud o'n uch mingdan ortiq xonadonga 341 tonna ko'mir 1392 tonna suyultirilgan gaz yetkazib berilishi lozim edi hozirda bu ishlar 80 foizga bajarildi yana bir dolzarb masala elektr energiyasi bu borada eskirgan transformatorlarni almashtirish mavjudlarni ta'mirlash ishlari ham olib borildi 60 km elektr tarmog'i 30 ta transformator joriy ta'mirdan chiqarildi 4 ta yangi transformator o'rnatildi xususan tuman mahalla fuqarolar yig'inidagi allaqachon o'z xizmatini bajarib bo'lgan transformator ham yangilandi ijtimoiy obyektlar masalasi ham e'tiborda albatta dehqonobod mahalla fuqarolar yig'inidagi ikkinchi umumta'lim maktabdagi ahvol ham sektor rahbari nazoratida yangiqo'rg'on tumani ikkinchi umum orta ta'lim maktabi hozirgi kunda mana uh, kuz qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha biz um, umuman ko'mir zaxiralarini tuman xalq ta'lim bo'limi tomonidan uh, mana sektorimiz rahbari tomonidan ko'mak berilyapti Um, bugungi kunda mana uh, yigirma tonna briket ko'mirimiz va uh, undan tashqari yigirma uch tonna ko'mir <laughs> mahsulotlari yetkazib kelindi hozirgi kungacha <laughs> eski kadyollarni mana yangisi bilan almashtirdik yangiqo'rg'on Tuman ikkinchi sektor rahbari temir daftarga kiritilgan oilalardagi sharoitni ham o'rganib yaqindan tanishdi misol uchun bu xonadon egalari ham ko'makka muhtoj oila bekasi manzura isoqjonova gepatit kasalligi bilan og'rigan farzandi ilhomjon mamatov esa bolalikdan nogiron doimiy nazoratda turuvchi xonadonga ko'mir va moddiy yordam berildi